Assalomu alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida salomatlik formulasi ko'rsatuvi. Siz bilan studiyada Nigora Karimboyeva. Barchangizga sihat, salomatlik tilagan holda bugungi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Inson oila qurar ekan, xoh u ayol bo'lsin, xoh erkak bo'lsin, albatta o'zidan nasl farzand qoldirishni orzu qiladi, istaydi. Har holda bizning millatimizda shunday, lekin ming afsuski doim ham orzular imkoniyatlar bilan mos kelavermaydi. Bugun biz yana ayollar va erkaklar reproduktiv salomatligi mavzusida suhbatlashamiz. Buning uchun tibbiyot fanlari doktori Dilmurod Ergashev boshchiligidagi Dr. DIVF klinikasi jamoasini taklif qilganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Siz sizlarni ko'rib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Dilmurod aka, marhamat, birinchi bo'lib sizni suhbatga chorlaymiz. Men xursandman. Demak, bugungi dasturimizda reproduktiv tibbiyot va genetika instituti rahbari, tibbiyot fanlari doktori Dilmurod Ergashev boshchiligidagi malakali shifokorlar jamoasi ishtirok etmoqda. Ular bilan ayollar va erkaklardagi reproduktiv muammolar haqida suhbatlashamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi jonli efirda, telefonlarimiz ishlab turibdi, Telegramda chatimiz ham siz uchun, bemalol o'z savollaringiz bilan mutaxassislarga murojaat qilishingiz mumkin. Dilmurod aka, yana bir bor xush kelibsiz. Va'daga vafo dedingiz, men xursandman bugun kelganingizdan, chunki har gal siz ko'rsatuvda qatnashganingizda muxlislardan savollar yog'ilib keladi, biz hattoki javob berishga ham ulgurmaymiz, lekin bugun harakat qilamiz birgalikda. Men ko'rsatuvga tayyorlanayotganimda yaxshi xabar eshitdim. Yaqinda siz Amsterdamga boribsiz, kongressda qatnashibsiz. Keyin ko'rsatuvimizni bugun aynan mana shu kongress haqidagi ma'lumotdan boshlasak. Juda ham yaxshi. Marhamat, nimalar bo'ldi? Biz har yili Yevropada, Amerikada Yevropa reproduktologlarining assotsiatsiyasining kongressi bo'lib o'tadi. Bu kongressda dunyodagi eng kuchli reproduktologlar borib, o'zini ilmini oshiradi, o'tdagi yangiliklar bilan tanishadi. Lekin baxtga qarshi ko'p yillar bizani O'zbekistondan hech kim bormagan. Men ko'p yillar bitta o'zim Amerikadagi kongressga ham, Yevropadagi kongressga ham bitta o'zim boryapman. Hozir shunaqa xursand bo'lamanki, bu yil bilasizmi, juda katta armiyamiz borishdi u yerga. Soni juda ham ko'p, men sanashdan ham daro nima qildimanki, barakasi o'chib ketmasin deb. Qani shuncha odam borib, o'tdagi hamma yangiliklarni, o'tdagi bo'layotgan har bir soha, ham andrologiya, ginekologiya, reproduktologiya, genetika, embriologiya, hamma sohadagi yangiliklardan xabardor bo'lib, o'tda yana maxsus maktablar bo'libdi, o'sha maktablarda qatnashildi, juda katta dunyodagi bo'layotgan ilmiy ishlardan va o'zgarishlardan xabardor bo'lib keldik. Bu kongresslar juda uchun reproduktolog uchun zarur. Birinchi bo'lib dunyoda bo'layotgan narsalarni, o'zini qilayotgan ishi bilan har doim solishtiruv bo'ladi. Dunyo haqiqiy qarab ketyapti. Hozir ilmiy muammolar nimalar to'g'risida ishlanyapti. Shularga qattiqroq e'tibor beriladi va shu narsalar to'g'risida kirib, kimga qaysi temalar qilsa, chunki birdaniga 20 ta, 22 ta zalda bir momentda seksiyalar bo'ladi. O'sha kimga nima zarur, qaysi tema unga ko'proq qiziq, qaysi narsani bilmoqchi, o'sha zalga boradi, o'sha zalda ko'proq ishlatadi, kerakli narsalar. Undan tashqari, o'ta juda katta ko'rgazma bo'lib o'tadi. Ko'rgazmada shu eng yuqori texnologiyalarni ishlatiladigan anjomlar bormi, texnologiyalari bormi, shularni hammasi ko'rsatiladi. O'tga borib, masalan, shular bilan kontrakt qilish mumkin, yangi o'sha zamonaviy texnologiyalarni olish mumkin. Chunki Yevropani bilasizki, ba'zi qilgan mahsuloti eng sifatli mahsulotlardan bittasi hisoblanadi, butun dunyoda tan olingan bo'ladi. Demak, o'sha vistikiga keldimi? Demak, o'tda butun dunyo tan olgan hamma nimalardan, sertifikatlardan o'tgan aborunday bo'ladi. Shuning uchun biz ham klinikamizga bir nechta har galdagidek borganda bir nechta kontraktlar qildik. O'sha yangi texnologiyalarni olib kelish har yili shu narsa davom etadi, chunki biz doim o'sib borishimiz kerak. Bugun bizga fantastika bo'lgan narsa ertaga shu narsa joriy bo'lish kerak va uni qo'llashimiz kerak bo'ladi. Tushunarli, bizda videolar ham bor. Menimcha o'zingiz tayyorlagan videolavhalar, keling, agar imkon bo'lsa ovozi bilan. Bular mana IVF klinikasini hozir ko'rsatishyapti. ID deydi. Nimani o'sha O'zbekistonda urug'larni bir-biridan, tuxum hujayralarini, embrionlarni adashib ketmasligi uchun
bilimsiz yaşamaydı. Bugün bana konferansiyada, esrede en bilimlerini hamması cevahhanına yığılgan ilmi anjumanlar. Hamması reproduktolojiga bağışlangan erkekler, ayollar ve embriyoloji sohasiga mavjud. Halkı osha içinde yaxshi ilimli bo'laman degan doktor har doim javoni mana mana shu kitoblarga to'la bo'lmoqligi lozim bo'ladi. Hammaga maslahat beraman, javoningizni kundan-kun kattalashtirib qo'ying. Bir chamadan kitob ko'tarib keldik. Hamma doktorlarimiz bilishadi, chunki mana bir ingliz tilida yozilgan kitoblar bu hozirgi aktual narsalar. Bu faqat rus tiliga o'tib, bizga yetib kelguncha 5 yillab, 10 yillab o'tib ketib qoladi. Shuning uchun hamma narsani istig'ida bosish kerak degandek, darro borganda Amerikadan ham, Yevropadan ham jonlarimizni kengaytirib xursand bo'lib kelamiz. Sizni kollektivingiz bilan borganingiz meni juda ham xursand qildi, chunki men faqat bir o'zingiz bordingiz deb o'ylabman. Hamma jamoamiz a'zolari, hammasi taniysizlar. Mana bu yerda maktablar bo'lyapti, ko'rishyapti, yangi texnologiyalar bilan tanishtirishlar bo'ladi. Bu Diego Amerikadan juda kuchli reproduktiv olim bizning do'stimiz. Shu yangiliklarni to'g'risida maktab o'tkazib berdi. O'zbekistonlik mana boshqa yana nimalarimiz jamoamizdan tashqari yana boshqa klinikadan borganda hamkasblarimiz bor bu yerda. Albatta har yili qanchalik bu sonimiz ko'payib borsa, demak malakali shifokorlar, malakali reproduktologlar O'zbekistonda ko'paydi degani bo'ladi. Juda ham to'g'ri aytdingiz, chunki jovondagi kitoblar haqidagi fikringiz menga yoqdi. Inson izlanishi kerak, inson yangiliklarga qiziqishi kerak, ayniqsa meditsinada, chunki hozir bir joyda turmayapti va fikrlar kun sayin o'zgarib boryapti. Dilmurod aka, yana bir yangilik eshitib qoldim. Samarqandda filial ochishyapsizmi? Da, xuddi shunaqa. Hozir o'zi umuman O'zbekiston bo'yicha har bir iloji bo'ladigan viloyatda o'zi filial ochish niyatimiz bor, chunki bizning institutimiz malakali o'sha reproduktologlarni tekshirish bilan, yetishtirish bilan shug'ullanish kerak. Ham magistratura, ham ordinatura bo'ladigan bo'lsa juda yaxshi bo'ladi. Keyin bularni har birini o'qishini, masalan, mana Samarqandda tibbiyot instituti bor, Buxoroda bor, boshqa institutlar bor. Shu institutlarni qo'shida kafedra qilish, reproduktologiya kafedrasini qilish va ularga baza kerak. Qayerda o'qitamiz? Agar baza bo'lmasa, shuning uchun o'z-o'zidan o'tsa o'sha markaz bo'lish kerak. Hozir shuni harakatida biz, inshaalloh ozgina qoldi, u ham ochilishi kerak. Buxoroda, Samarqandda keyinchalik mana qatta tibbiy institutlar bo'ladigan bo'lsa, shular bilan kelishib, o'sha yerda baza tayyorlaymiz. Reproduktologlarni kafedrasini o'shalarni tayyorlab berish kerak. Endi reproduktolog deganda kim deb ham tushunish kerakda, uni pasporti bor. Mana Amerikadan olib keldik. Hozir ittifoqdan keyingi davlatlarni olsak, Pribaltika bilan Gruziyada o'sha shu sistemaga o'tildi. Reproduktolog degan bu ham seksual problemalarni yaxshi tushunadigan, ayollar va erkaklarni bepushtligini davolaydigan, genetikadan xabari bor, ultratovushni yaxshi biladigan doktor bo'ladi. Shuning uchun shularni tayyorlashimiz kerak. Bizda endi ittifoqdan keyin qolgan hamma reproduktologlar bu ginekologlar. Ginekologlar bo'lgandan keyin ular ayollarga e'tibor beradi, masalan, erkaklarni qaramaydi. Bu ikkita parani muammosi. Shuning uchun reproduktolog ikkalovini ham bo'lish kerak. Hozir shu sistemaga o'tmoqchimiz, shu sistema bo'yicha tayyorlaymiz. Shunda muammo bo'lmaydi. Eri Hirotda, xotini Mag'ribda lichenie olmaydi-da, ikkalov birlashib muammosini tushunadigan bo'lib, samarali davolash mumkin bo'ladi ularni. Yana mana videolar agar kommentariy beradigan bo'lsak, bu yerda o'sha yangi kontraktlar qildik. Mana bu IVFID deydi, haligi biz ko'p gapirganmiz, qo'yganmiz, bizani do'stimiz. Bularni men O'zbekistonga taklif qildimki, endi boshqa nimalar orqali emas, deb to'g'ridan O'zbekistonga kelib, shu O'zbekistonda ham ilmiy ishini, ham o'zini faoliyatini davom ettirishi maslahat berdik. Ular rozi bo'lishdi. Bu o'sha maktabdan, reproduktologlar maktabidan olingan lavhalar. Bu yerda o'sha Amerikadan, Yevropadan professorlar, endometrioz, yana ko'p kasalliklarni o'sha hozirgi zamonda yondashuvini o'zgarganligi, uni davolashdagi bo'lgan o'zgarishlar, yangi protokollar to'g'risida xabarlar berildi. Hammamiz aktiv bunda qatnashdik. Olgan nimamizda informatsiyalarimiz juda qiziq. Mana bu yerda ham doktorlarimiz kirib zallarda o'sha har xil bo'lgan aktual muammolar to'g'risida informatsiya olishdi. Bu bizani ishimizga juda katta yordam beradi va
ilmiy ishlarni qilishni ham kelishib oldik. Amerikadagi protokol, Yevropadagi protokollarni O'zbekistonda ham xuddi o'sha protokollar bo'yicha bemorlarimizga ilmiy ish olib borish. Ya'ni agar ilmiy ish qilinmaydigan bo'lsa, amaliy ish bilan birga bog'liq bo'lmasa va образовательный deymiz, shu ilm oshirish, o'qitish programmalar bo'lmaydigan bo'lsa, biz oqsab qolamiz. Reproduktologlar mana boshqa sohalarga nisbatan qaysi dunyoda Amerikaga borib ishlaydimi, Yevropaga ishlaydimi, hozir turib ketib u doktor uni o'rniga bizani doktorimiz o'tirib ishini davom ettirmish. Chunki bizani ishlayotgan anjomlarimizda, qilayotgan dorilarimizda hammasi bitta protokol bo'ladi. Hech qanaqa farqimiz yo'q. Bizani embriolog ham borib, har qanaqa davlatda shunday embriolog o'rniga borib ishini davom ettirib keta oladi. Bu juda ham xursand qiladigan bir ma'lumot bo'ldi. Chunki sizni yaxshi bilaman, siz faqat o'zim bo'lay demaysiz. Yoshlarga dars berasiz, saboq berasiz va hozir yuqorida aytganingiz ham shu ishni dalili. Demak, Samarqandda ham filial ochilsa, u yerda ham yoshlarni tayyorlaymiz. Ana endi savollarga o'tamiz. Dilmurod aka, savollar juda ko'p. Va bu savollar ayollar va erkaklar reproduktiv salomatligi, bepushtlik va eko amaliyotlari bilan bog'liq. Menda follikula zaxirasi kam ekan, bunday holatda inseminatsiya qildirsa bo'ladimi yoki ekoga murojaat qilishim kerakmi? Kim javob beradi? Qilsa bo'ladi. Zaxira kam degani, demak, uni bular hozir kim aytgan bilmadim-ku. Zaxira kam degani, demak, bu ayolda tabiiy homila bo'lish juda qiyin degani. Bizda yoshlarning ichida ham hozir eng katta muammolardan bittasi o'sha vaqtli qarish, ya'ni zaxiralarni kamayib ketishi. Bu statistika bo'yicha mana yilma-yil ko'ramiz, bu juda kuchayib ketyapti. Bunaqa bo'ladigan bo'lsa, o'zi tezroq darajada aytamizki, erga tegandan keyin faqat eko qilib emas, tuxum donini olib stimulyatsiya qilib yaxlatib qo'yish kerak. Keyinchalik shu narsani ishlatishimiz uchun qanchalik vaqtli qilsak, shunchalik yaxshi bo'ladi. Endi bu aytayotganingiz biz uchun yangilikda, shuning uchun hali menimcha buni faqat tushunib yetganlar qilyapti, lekin ko'rsatuvlar bejizga tayyorlanmaydi. Demak, siz aytayotgan o'sha zaxira kerak bo'lib qoladi. Shu ko'rsatuvimiz ham shunga yordamdek, hamma bilish kerak buni. Ha, bilish kerak, chunki keyin vaqti kelganda o'sha 40 yoshda farzandli bo'laman deb ishlasa qolmaydi. 25-30 yoshda qolmayapti. Shunaqalar bor, shuncha aytyapman men. Voy voy voy. Keyingi savolimiz, yoshim 29 da, xo'jayinim bu yil 36 ga kiradilar. Turmush qurganimizga 1.5 yil bo'ldi. Hali ham homilador bo'lmadim. Vaqt yo'qotmasdan doktorga borish kerakmi? Nima maslahat berasiz? Albatta, o'sha yosh qancha qatti bo'ladigan bo'lsa, zaxira ketib qolaveradi. Tezroq kelsa, uni zaxirasini ko'ramiz, keyin aytamiz, nimaga homila bo'lmayapti deb. Tushunarli. 7 yildan beri farzandimiz yo'q. Noto'g'ri davolanish, noo'rin tekshirishlar oqibatida bachadon naylarimi o'tkazuvchanligi rentgen nurlari oqibatida kuyib ketgan ekan. Nima maslahat berasiz? Men farzandli bo'la olamanmi? Butun dunyoda agar bachadan naychalarni o'tishmovchilik bo'ladigan bo'lsa, eko qilishni maslahat beriladi. Demak, tezroq borib eko qildirish kerak. Tushunarli. Yoshim 34 da, bitta farzandim bor, ikkinchi homilam bachadondan tashqarida bo'lib qoldi. Operatsiya qilib, bitta trubamni olib tashlashdi. Endi homilador bo'la olmayapman. Ekoga murojaat qilishni rejalashtiryapmiz. Tekshiruvlardan o'tishimiz kerak. Bu tekshiruvlar ekoni qaysi klinikada qildirmoqchi bo'lsak, o'sha klinikada o'tkazilishi shartmi yoki boshqa joyda qilsak ham bo'ladimi? Birinchi darajada. Demak, agar brio taraf o'sha naychalarda homila, demak, bachadondan tashqari homila bo'lgan bo'lsa, unga qanaqadir asos bo'lgan. Shamollash belgilari natijasida o'sha naylari ancha ingichkalashgan, orasida spaykalar hosil bo'lgan. Ko'pincha ikkinchi naychasida ham xuddi shunaqa muammo bo'ladi. Bir marta o'sha bachadondan tashqari homila bo'lib, naychani olib tashlashgandan keyin vaqti ketkazmasdan, mana shuncha vaqt o'tibdi, albatta o'sha reproduktolog maslahatiga kelib, mana bizning klinikamizga kelib, eko dasturi bo'yicha tekshiruvdan o'tsinlar, zarur o'sha laboratoriya analizlari topshirib tezda homiladorlikka harakat qilish. Bitta naychada muammo bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi naychada bo'lmaydi degani emas. Chunki naycha bitta, bitta bachadan ikkala. Bu yerda ham xuddi shunaqa, uni ham bir-biridan alohida yashamaydi ular naychalar. Shunga uni ham kutib o'tirish kerak emas. Bachadondan tashqari homila bo'lishini tezroq kelib ko'rib, uni aniqlab beramiz deb, shunga qarab turib maslahat beramiz, qaysi yo'l bilan qilish. Keyin qanchalik yosh qilinadigan bo'lsa, embrion shunchalik yaxshi bo'ladi, uni yaxlatib qo'yamiz. Bitta emas, mana bizda bitta ekomun ham 5ta farzandli bo'lganlar bor. Ya'ni kelganda yaxlatib qo'yganmiz, mana 12 yil davomida 5ta farzandli bo'ldi. Xudoning bergani.
To'g'ri. Yana savollarga to'liq javob bermadik, chunki men yaxshi bilaman, ko'pgina klinikalar faqat o'zimizda tekshiruvlar o'tkazamiz va o'zimiz shundan kelib chiqqan holda davolash choralarini. Qaysi tekshirishdan qat'iy nazar, bu birinchi talab shu laboratoriya sertifikati bo'lish kerak, ya'ni ishonchli bo'ladigan laboratoriya bo'ladi. O'zi butun dunyoda laboratoriyalarni xalqaro sertifikatdan o'tkaziladi. U o'sha sertifikat beriladi, shu sertifikat keyin shu laboratoriyani qilgan analizga ishonchli bo'ladi deydi. Demak, uni har qanaqa doktor olaydi. Lekin mana men Amerikada ham ishlaymanku, o'zimizni borib qolishadi, menga hamkasblarim aytib qolishadi, bu nima deb qo'yishadi. O'tda hech qanaqa sertifikati yo'q, har qanaqa duch kelgan joyda analiz topshirilgan. Bizanikilarni ham yaxshi tushuncha shunaqa qatta arzon ekan deb qidirib qolamiz. O'sha arzon joy degan nima degan? Sertifikati yo'q, demak u sertifikatga pul to'lamaydi. Reaktivlarni sertifikatlangan reaktiv ishlatmaydi. Anjomi ham sertifikatlangan emas. Bo'lmasa hech kim unga nima bermaydi, sertifikat bermaydi. Shuning uchun har qayoqda qildirishadi, keyin olib kelishadi. A u keyin tekshiradigan bo'lsa, hech ham haqiqatga to'g'ri kelmaydigan narsa bo'lib chiqadi. Tushunarli. Demak, iloji bo'lsa, o'sha davolashni qayerda rejalashtirishsa, o'sha yerda, o'sha klinikada yoki bo'lmasa sertifikati bor, o'sha shunaqa nima deydi, shtamp qo'yib beradigan biz sertifikatli joyda qilish kerak. Tashakkur. Yoshim 34 da, bitta farzandim bor, ikkinchi homilam bachadondan tashqarida bo'lib qoldi. Tak, buni o'qidik. Ekoda ham bachadondan tashqarida homiladorlik bo'lish ehtimoli bormi? Bor, конечно. Bor unda ham. Bormi? Bor, bor. Men birinchi marta eshityapman. Yo, endi homila bachadonga tushib nimadan nachaga tushib ketish holati bo'ladi. Shuning uchun uni oldin tekshirib olib, mana sakta salpins degan narsalar bor, har xil holatlar bor. Endi men qisqa qilib aytish uchun aytaman, da shunaqa bo'lib qolishi ehtimoli bor. Tushunarli. Biz bir necha daqiqadan keyin davom ettiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida reklama. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida salomatlik formulasi ko'rsatuvi davom etadi. Dilmurod aka, savollarimiz juda ko'p. Marhamat, o'zingiz javob berishingiz mumkin. Endometrioz tabiiy homilador bo'lishi mumkinmi? Endometrioz muhim hamzani. Endometriozda tabiiy homila bo'lishi mumkin. U endometriozning darajalariga bog'liq. Agar bachadonlari ochiq bo'lsa, ovarial rezerv yaxshi bo'lsa va hujayralarning spermogrammalari yaxshi chiqsa, unda tabiiy homiladorlikni rejalashtirsa bo'ladi. Tuxumdomlarimda endometrioz kislasi topildi. Uni qanday davolasa bo'ladi xirurgimiz Botirjon? Juda ham qiziqarli savol ekan. Tuxumdonlarda nafaqat endometrioz kislasi, balki boshqa kislalar bo'lganda ham faqatgina reproduktolog maslahatidan keyin xirurgga borishlarini bemorlardan so'rab qolardim, chunki har xil qanaqa kislasi bu tuxumdonning ichidan o'sib chiqadi va buni olib tashlayotgan vaqtda tuxumdonni zaxirasini ham kamayish riski bo'ladi. Shuning uchun albatta bularni bu amaliyotni qilishdan oldin reproduktolog bu ayolni tuxumdon zaxirasini o'lchab ko'rish kerakda, keyin ma'lum bir amaliyotlarni qilishga tavsiya berish mumkin. Hozir olayotgan paytda, hozir mana garmonika deb aytamiz, asosan o'sha garmonikadan foydalanish kerak, o'sha yangicha zamonaviy narsa bo'ladi. Xo'p, singlim homilador, bachadonni egrisimon ekanligi aniqlandi. Bu tug'ma bo'ladimi? Nima xavf bor? Homiladorlikka salbiy ta'sir bormi? Nigora Jo'rayevna. Egrisimon bachadon homilador bo'lishga ham hech ham ta'sir qilmaydi. Mana homilador ekanlar, ularni tug'ruqlari ham hammasi normal ravishda o'tishi mumkin. Ba'zi-ba'zida ular homila tushishiga xavf bo'ladi, lekin egrisimon bachadonli ayollar har doim tug'ib, bemalol homilador bo'la olishadi. Keyin yana sizga savol, yoshim 40 da, hali turmush qurganman, lekin bachadonimda miyoma borligi aniqlandi. O'sadigan ekan, buni qanday yo'q qilish mumkin? Mana shu baribir turmushga chiqish, homilador bo'lish har bir ayolni o'zining niyati bo'ladi. Albatta reproduktologga kelishlari kerak, zaxiralarini ko'rib, hamma miyoma ham doim jarohlik bilan tugatilmaydi. Qolmagan ham bo'lishi mumkin. Keladi, darrov kelishlari kerak. AMG bilan birga o'sha folikulani ko'rish kerak. Bol bo'ladigan bo'lsa, uni yaxlatamiz yoki harakatini qildirib beramiz. Folikula yorilmasligi nimadan? Folikula yorilish uchun nima qilish kerak? Nargiz Sultonovna. Yorilmasligining bir necha sabablari bor. Avvalambor, oddiygina shamollash ham o'sha kapsulani qalinlashishiga sabab bo'ladi, tuxumdonning kapsulasiga. O'shanda folikul o'sib yorilolmay kistaga aylanadi. Lekin bu kistalar funksional, ular hayz kelgandan keyin so'rilib ketish ehtimoli bor. O'shaning uchun darrov xirurgga borib operatsiya qildirish shart emas. Ba'zi birlarda o'sha kistalarni yorilmasligi germanal o'zgarishlar sabab bo'ladi, ko'pincha polikistozda. Agar sikl vaqtida keladigan bo'lsa, folikul yetilib yorilolmaydi, chunki kapsulani yana
qalinligi o'ti erkaklik gormonlarining balandligi sabab bo'ladi. Unda albatta reproduktolog maslahati bilan demak gormonal o'zgarishlarni normaga keltirish zarur bo'ladi va buni o'zini etaplari bor. Farzand ko'rish uchun urug' foizi qancha bo'lish kerak? Bu to'g'risida juda ko'p gapirganmiz, unaqa ko'rsatkich o'zi yo'q. Bu bashorat, ya'ni bir urug' qanaqadir protsenti bo'lar ekanda, bu borib haliga tuxum hujayralarini urchitib qo'yar ekan degan narsa. 2021 yili protokolida 30 dan oshib parametri bor. Bularni bittasi bo'lmasa ham, ya'ni mashinani qarang ko'zingizni oldiga keltirib, bitta simni uzib qo'ysangiz ham, shunda boshli mashina yuramay qoladi, o'tolmaydi, boshqa qildirmaydi. Xuddi shunaqa 30 ta parametr bor. Har bittasini roli juda ham katta. Hammasini ko'rib kenagina keyin xulosa qilish mumkin. Urug' qancha harakatchanligi oshirish mumkinmi? Unaqa to'g'ri tushuncha yo'q hech qanaqa. Uni sababi bor, har bitta narsaning sababi. O'sha mashina yurmayapti. Qanaqasi yuradi degandek, uni juda ko'p sabablari bor. Nimaligini o'sha faqat tekshiribgina aniqlab, undan keyin ettirish mumkin bo'ladi. Muhibi Hamzayevni genetika qilgansiz, eko qildirsam genetik kasalliklar ham bolaga o'tadimi? Ektrokorporal urug'lantirish davrida biz PGD amaliyotini, ya'ni preimplantatsionniy genetический skrining amaliyotini tavsiya etamiz. Agar oldingi farzandlarida nuqson bo'lgan bo'lsa yoki er-xotin qarindosh bo'lishsa yoki bo'lmasam qanaqadir genetik kasalliklarga moyillik bo'lsa, shu avlodni shu tsepochkani to'xtatish uchun biz PGD amaliyotini bajarishni tavsiya etamiz. Unda biz 46 ta xromosomani kasalliklarini embrionda ptorofektodermadan biopsiya olib tekshiramiz. Genetik testimizdan so'ng sog'lom farzand bachadon ichiga ekiladi va bu eko muolajasini foizini ham ko'taradi. Ko'p ko'rsatuvlaringizda embrioskop to'g'risida ko'p reklama eshityapmiz. Embrioskop nima uchun ishlatiladi? Oynasi joraymi? Embrioskop hozir eng oxirgi inkubatorlardan biri. Unda iskustvenniy intellekt bor. И unda biz embrionni tashqariga tashqari muhit ta'sir qilmaydi i unda embrion kachtvasi ham yaxshiroq o'sadi. И kimga masalan kimlarga yaxshi? O'sha yosh kattaligiga, o'sishi qiyin bo'lganlarga, chunki ular maxsus o'sha sharoitda o'stirgani uchun shu maxsus sharoit kimga yaratish kerak bo'ladigan usullarda embrioskoplar ishlatiladi. Qizimni turmush berganimga 1,5 yildan oshdi, hali bo'ydi bo'lmadi. Tekshirsak tuxumdonlari yo'q ekan. Shunday bo'lishi mumkinmi? Tuxumdonlar yo'q bo'lsa, eko orqali homilador bo'lishi mumkinmi? Nargiz aka. Genetik kasalliklardan biri hisoblanadi. Tuxumdonsiz yoki bir xil paytda qinsiz, bir xil paytda bachadonsiz tug'iladi. Buni xohlatda berishdan avval tekshirsa bo'ladi-ku, to'g'rimi? Albatta, o'sha zarsovlarda vidasmotrlar bor, tekshirdan o'tkazish kerak, tibbiy ko'riklardan. O'sha ultratovush bilan tekshiriladi, hamma narsa aniqlanadi, lekin ko'pincha shunaqa bilgan holatda ham shunaqa holatlar bo'ladiki, ota-onalar bilgan o'zlashtirib ham turmushga chiqqan degan so'z bo'lishi uchun uzatishadi. Bunaqa oilalar bizga ko'p murojaat qilishadi va bu genetik kasallik afsuski unaqa oilada faqat farzand boqib olishi mumkin, lekin o'zi farzandli bo'lmaydi. Agarda shu genetik muammosini kichkinaligidan ma'lum bo'ladigan bo'lsa, masalan, o'rin almashtirish gormon terapiya degan narsa bor, qancha vaqtli boshlaydigan bo'lsak, masalan, shularga maksimal darajada yordam berishimiz mumkin bo'ladi. O'zi masalan, tuxum doni bo'lmasa ham, lekin surrogat ona bo'lib tug'ilishi mumkin. Bu yerda ko'p variantlari, shuning uchun e'tibor berish kerak. Oila qurganiga 3 yil bo'ldi, farzand bo'lmayapti. Xo'jayinim bilan ko'rikka borish taklif qilishdi, birga borishmi shartmi? Albatta, er-xotin birga ko'riladi. Reproduktolog er-xotinni birga ko'rib, undan keyin xulosa qiladi. Kimda ayib, ikkalaladami ayib? Buni qanaqadir yo'llari bor. Haligi oldingi ko'rsatuvlarda ham aytgan edim, oshqmoqchi bo'lsangiz, oldin masalliqni qarash kerak. Masalliq bormi yo'qmi? Bo'ladigan bo'lsa, bu masalliq nimaga arziydi? Qanaqa ovqatga? Xuddi shunaqa er-xotinning zaxirasini ko'rib, keyin aniqlanadi nima qilib bo'lishligini. Qizim 9,5 yoshda hayz ko'rdi, erta emasmi? O'zi qizlar necha yoshda hayz ko'rishi me'yor hisoblanadi? Qizim 15 yosh, hayz sikli muntazam emas, 3 oyda, 6 oyda bir keladi. Nima qilishim kerak? Ikkita qiz to'g'risida eshitdim, xibertes. Hozirda menstrualni sikl, ya'ni hayz sikli urbanizatsiya sababli vohli kelishi biz statistikasini ko'ramiz. Genetika bu. Genetika bo'lishi mumkin, ha. Va vohli boshlangan hayz vaholanki vohli tugaydi. Ya'ni oldin 13-14 yoshda hayz boshlangan bo'lsa, ayollarimiz 48-50 yoshgacha menstruatsiya siklida bo'lib, so'ng menopauzaga o'tishgan. Hozirda shu narsa yoshargan, ya'ni 9-10 yoshda ham hayz kelishi mumkin, vohliroq klimaks bo'lishi mumkin. Bu ham variant, norma
hisoblanadi, ya'ni normal holat hisoblanadi. Va xolanki boshqa ayollarimizda, boshqa qizlarimizda 14-15 yoshda ham hayz kelishi normal holat, bu fiziologik holat hisoblanadi. Yoshim 40 da, matkamda miyom bor ekan. Farzandli bo'la olamanmi, Botir aka? Albatta, yoshlari 40 da ekan, bu bemorimizni albatta klinikamizga kelganlarda bu shuni biz tuxumdon zaxiralarini tekshirib ko'ramiz-da, keyin farzand ko'rishini qaysi usulda rejalashtirish etib bera olmaydi, bu bo'lmagan narsa. Mana shunaqa savollar bu bashoratga talab qiladigan, tibbiyotda ham, shariatda ham bunaqa narsa yo'q. Shuning uchun kelsalar, ko'rsak, uni bachadonda muammo bormi, zaxira bormi, shunga qarab turib hal qildi beramiz. Yo'q, mana ham qanaqa turlidan farq. Albatta, albatta. Bizlarga farq qilmaydi. Buni ming xil formalar bor. Qanaqa turda homilador bo'lishlarini joylashtirishga qarab turib o'zgaradi. Xavfli miyomalar bor, o'sadigan miyomalar bor, xavfsiz miyomalar bo'lishi mumkin. Bizning klinikada miyomani barcha turlarini amaliyot qilishga sharoitlar 100% bor. Laparoskopik, gistroskopik, har xil yo'llar bor. Ikona amalish oshirish jarayonida muammolar bo'lishi mumkinmi, Nargiz opa? Ikona boshlashdi. Iko amalini oshirish jarayonida muammolar bo'lishi mumkinmi? Eko va birma eko asoratlari bo'ladimi yo'qmi deb so'rayapti. Asoratlar. Eko paytida asoratlar har qanaqa xirurgik muolajalarda bo'lishi mumkindagi bo'lishi mumkin. Avvalambor o'shnaqa nima deydi, asoratlar bo'lmasligi uchun, demak, o'sha keladigan turmush o'rtoqlar tekshiruvdan o'tkaziladi. Onkologik risk bormi, yo'qmi? Demak, ko'krak bezlari tekshiriladi. Demak, buqoq bezlari tekshiriladi. U yerda qanaqadir tugunlar bormi? Chunki ko'pincha shunaqa deb eshitib qolamizki, eko muolajasidan keyin qaysidir qatta znamenitasida rak vujudga keldi va shunaqa deb gaplarni eshitamiz. Shu narsalar bo'lmasligi uchun o'zi asosida, algoritmda albatta tekshiruvdan o'tkazishlardi, shunga qarab harakat qilinadi. Turmush qurganimga 9 yil bo'ldi. Xo'jayinimda azus pirmiya tashxisi qo'yilgan. Bizni farzand ko'rish imkonimiz bormi? Azus pirmiyani 3 ta holati bor: pretestikular, testikular, posttestikular deymiz. Uni albatta tekshiramiz. Qaysi holatligini bildirib har bittasida 30-35% gacha holatda, ya'ni absorptiv bo'lganda pastda 100 ga yaqin bo'ladi. Boshqa holatlarda 30-35 yoshgacha foizgacha undan natija olsa bo'ladi. Shuning uchun kelish kerak. O'zi azus pirmiyani yaxshi biladigan mutaxassislar, uni tekshiriladigan genetik yoki boshqa omillarni biladigan klinikalar ham juda kam. Bizga butun dunyodan ham, Amerikadan ham, Rossiyadan ham, Qozog'istondan ham kelishadi, chunki bizda shu kuchli genetik tekshiruvlarni laboratoriyalarimiz bor. Unda shuni aniq qilib aytib beramiz. Chunki Rossiyada ham, Qozog'istonda ham donorlarni ishlatishadi. Azus pirmiya bo'lsa, endi bizda valatizina yaxshi shu narsa bizda tasdiqlab qo'yilgan, taqiqlab qo'yilgan. Biz shuning uchun ham ilmiy ishimizni juda chuqurroq boramiz va bunga qarab to'g'ri yaxshi yordam bera olamiz. COVID asorati sifatida bepushtlik kelib chiqishi mumkinmi, Muhibaxon? Синдром деген біз көп синдромларды көреміз, яғни хронологический порядкада, мына мысалы спермограммаларды көреміз, ковидтан алдын тапшырылған ва ковидтан кейін хар репродуктив саламатлыққа тәсірі бар. Халы бұныға қатты ілми ізденістер қылынмаған, лекин біз ковидтан алдын ва ковидтан кейінгі анализдерді көргенімізде актив подвижный морфологиясы сифатлары ямонлағанын, ямонлашқанын көргенбіз. Лекин хазірде бұл хаммасы на уровне науки, яғни ілми ішлер шу ustida oborib keltirilyapti. Men sizni ko'ringizga borganimda tuxumni ichida urug' bor deb aytgan ekansiz. Shu urug'ni ichini yana tanlab olish kerak degan edingiz. Esimda yo'q nimaligi. Bu qanday qilinadi? Seleksiya qilish so'rayaptilar mikrotezada. Aynan-soxon. Bizlar spermatozoidlar tanlab otganda, bizlar mikroskop yordamida ularni tanlab olamiz. U necha 20-40 barobar kattaroq ko'rsatiladi. I biz spermatozoid tanlab otganimizda buni galovkasiga qaraymiz. Uning yadrosi kompaktizovanный bo'lganmi, yo'qmi, harakatchanligini, uni xvostikini joylashganini qarab, eng yaxshisini tanlab urug'lantiramiz. Uni qanaqadir standartlari bormi, shu tanlab olish deb aytmoqchi. Seleksiya qilingan narsalar bormi? Ha, uni har xil yo'li bor. Hozir Pixi bor, IMSI bor, i spetsialniy sreda gialuronova kislota bor. Ular yordamida ham yaxshi spermatozoidni tanlash imkoniyati bor. O'zi yuz davrida spermatozoidlarni, yaxshi spermatozoidlar tepaga suzib chiqadi. Endi zo'rlari bo'lsa, shuni ichidan olib ishlatamiz. Endi haligi bitta-ikkita bo'lgan paytda o'sha yaxshisini tanlab olishda shunaqa nimadan foydalanamiz. Yoshim 38 da, bitta qiz farzandim bor. Yana farzandli bo'lishga harakat qildim, lekin homilam rivojlanmadi. Abort qildim, shundan keyin ancha davolandim, ko'p doktorlarga bordim, natija bo'lmadi. Nima maslahat berasiz, Nargiz opa?
Ko'pincha shunaqa ayollar murojaat qilishadi, abortdan keyin o'sha bachadonning ichki devorini, endometriyasini ko'radigan bo'lsangiz, uni o'sha shilliq qavatida funksional va bazal nimasi bor, qavati bor. Abort qilinganda o'sha mexanikiy funksional qavatdan tashqari bazal qavati ham agar o'sha jarohatlangan bo'lsa, ko'pincha bunaqa ayollarda hayz ko'rishi to'xtab qoladi va ularda homiladorlik bo'lmaydi, chunki homiladorlikni ushlab qolish uchun o'sha shilliq qavat yaxshi o'sib, sariyoqqa o'xshagan yumshoq bo'lib bolani qabul qilib olish kerak. Lekin o'sha hozir o'rindosh gormonal terapiyalarda gastroskopiya uslubi bilan bachadon ichlarini ko'rish, agar ularda zaxira yaxshi bo'lsa, naychalar o'tkazuvchan bo'lsa, ularga yordam bersa bo'ladi. Demak, murojaat qilish kerak. Anoreksiyaga chalingan tanishim bor. Kasallik boshlangach davrida farzandi hali yo'q. Davolanib so'ng homilador bo'lsa bo'ladi, nigorib. Ularni o'sha moddalar almashinuvi buzilgan bo'ladi. Bu anoreksiyada shularni ovqatlanishlarini, hamma rejimlarini yo'lga qo'yib, bu ayolni davolab, kesalar hamma tekshiruvlardan, endokrinologdan o'tkazib, albatta homilador bo'lishlariga ularda imkon bor. Kelib tekshiruvlardan o'tishlari kerak. Tashakkur. Yana savollarimiz bor, lekin undan avval biz sizlarga e'lonlarni taqdim qilmoqchimiz. O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi jonli efirda va Dilmurod akaga so'z beramiz. Marhamat. Men qandli diabetim bor. Shu kunlarda 6 kg ozdim. Shu kasalliklar sabab bo'lishi mumkinmi? Homilador bo'la olamanmi? Nigoraga. Ishlariga albatta bu holat qandli diabet borligi sabab bo'la oladi. Bular klinikamizga kelganlarda biz o'sha hamma gormonal tekshiruvlardan o'tkazib, ularni zaxiralariga qarab, holatlariga qarab homiladorlikka tayyorlaymiz. Diabet yaxshi davolash kerak, uni tezroq yetish kerak, korreksiya qildirish kerak. Keyin o'sha ozbotgan bo'lsa, demak, bu korreksiya yaxshi emas, bu yaxshi emas olish kerak. Demak, tezroq uni murojaat qilish kerak. 35 yoshdaman, turmushga chiqqanmaganman. Hayz ko'rganimda 10-chi kunida kuchli sanchiq og'riq bo'ladi. Har safar aynan 10-chi kunida og'riydi. Uzi atrof apparatida tuxumdonlarim tekshirtirsam bo'ladimi? Maslahat bersangiz. Botir. Albatta, hayzning sikliga hayz fazalarga qarab, shunaqa og'riqlar kuzatilishi, ayniqsa 10-chi kunda o'zi kuzatilishi bu ovulyatsiya jarayoni bilan bog'liq hisoblanadi. Odatda sog'lom ayollarda ovulyatsiya davrida hech qanaqa og'riq sezilmasligi kerak. Bu yerda, demak, yoshlari katta bo'lganligida holatlarda endometrioz kasalligi va ikkinchi holat shamollashni bizlar tekshirib bu bemorimizda ko'rishimiz kerak. Mana shu ikkita holat istisno qilinganda, tekshirib ko'rganda yo'qligi ekspert apparatda o'zingizga ko'rilsa bo'ldi, hammasi ma'lum bo'ladi, qo'yadi. Nevara qizim turmushga chiqqaniga 1 yil bo'ldi, hali homilador bo'lmadi. Tekshirtirsa, qizim soppa-sog' ekan, kuyovim foizi 35% chiqibdi. Maslahat bersangiz, unaqa ko'rsatkich yo'q, har gal gapirib kelyapmiz. Buni unutib yuborish kerak. Haliga bashorat bilan qanaqadir foizli spermatozoid homilador qilib qo'yadi degan narsani. Uni 30 dan oshiq parametr bor, yana bir qaytarib o'tamiz. Shuni tekshirgandan keyin qaysi parametr, bitta parametri ham buzilgan bo'lsa, homiladorlik bo'lmasligi mumkin. Turmushga chiqqanman, 3 farzandim bor, hayzim 15 kunga cho'zildi, varikozim bor. Shu sabab bo'lishi mumkinmi? 15 kun davom etishi xavfli emasmi? Muhibi Hamzayevna. Agar sikllari 15 kun atrofida cho'zilib ketgan bo'lsa, bu anovulyatsiya sikli haqida darak berishi mumkin. Bunaqa holatda ovulyatsiya bor yo'qligini tekshirish kerak bo'ladi va gormonlarni tekshirish kerak bo'ladi. Bunga sabab qalqonsimon bez gormonlari yoki prolaktinni yuqori ko'rsatkichlari bo'lishi mumkin. Yoshim 40-da, 20 yil bo'ldi, farzand ko'rmaganman. Eko muomalasi qildirsam farzand ko'ra olamanmi shu yoshimda? Maslahat bersangiz, Nargiz opa. Qancha yoshi katta bo'lgan sari zaxirasi kamayib ketadi. Bu haqda har kuni gapirilyapti. Bunaqa paytda tez-tez ko'rikka kelish kerak. Shunaqangi bir fiziologik молодой возраст bo'ladi. Bir xil paytda ayollar 55 yoshgacha ham menstrual funksiyasi buzilmaydi va shunaqa ayollar bir kelib qoladi 45 yoshda ularning zaxirasi yaxshi bo'ladi. Lekin bu kamdan kam holat. Ko'pincha 35 yoshdan keyin zaxira kamayib ketadi. Farzandli bo'lishlari uchun ular tekshiruvdan o'tishlari kerak. Yoshim 28-da, homilam 3 oylik paytida rivojlanmay qoldi. 2 oydan keyin tekshirtirsam infeksiya sabab bo'lgan ekan. Yana homilador bo'lishimga to'sqinlik qilmaydimi? Men ikkita savolni so'rab o'qib javob bermoqchiman. To'sh infeksiya o'g'il homila bo'lishiga tushib qolishiga ta'siri bormi? Mana shu
COVID kasalligi paydo bo'lgandan keyin xalqimiz PCR degan narsani tushunib olishdi va antitelani qidirib topishni ham ancha tushunib olishdi. Bu sizni agar antitela topishgan bo'lsa, siz shundan homiladan tushib qopti deb aytilgan bo'lsa kerak, bu juda katta xatolanmaydi. Dunyoda hali hech kim to'rt infeksiyadan homilani tushib qolishi yoki bu unga sabab bo'lmasligini hali isbotlab bergan emas. Shuning uchun bolam bunaqa holatda homilani tushib ketishi juda ko'p genetik omillar, epigenetik omillari bachadon muammolari bo'lishi mumkin. Oldin shularni tekshirib olish kerakdi, undan keyin bosh yuritish kerak. Kakratika shu to'rt infeksiya hech qanaqa sabab bo'lmasligi mumkin. Ayniqsa agarda sizda antitelalarni qidirib topib sizga yetilgan bo'lsa, mana davolatishadi, boshqa qildirishadi. Bu men ko'rsatuvlarda ham haligi aytaman, laqatron deb gapiramiz, hech qachon kerak emas narsalar. Bilib qo'yingki, har qanaqa antibiotik immunosupressor hisoblanadi. U tovib olishdan ko'ra unga ko'proq ziyon yetkazadi, immun sistemasiga ham boshqasiga ham. Shuning uchun 4800 degan narsani unutib olish kerak. Mutaxassisga murojaat qilib, reproduktologlar shu bola tushishi yoki o'sha rivojlanmay qolish sabablarini aniqlab berib, shunga qarab keyin maslahat berishadi. Tashakkur. Demak, mendagi savollarga ham o'tamiz. 7 oy oldin eko qildirganidek, homila 3 oyligida rivojlanmay nobud bo'ldi. Yana qayta sun'iy urug'lantirishga murojaat qilsak bo'ladimi? Sun'iy urug'lantirish bilan ekon o'rtasida katta farq bor. Balki adashtirayotgandirlar. Homila bo'lgan bo'lsa, demak, qaysi yo'l bilan bo'lishgan qat'iy nazar, demak, uni rivojlanishida muammo bo'ldi degani, bu genetik qanaqadir omil bor, uni tekshirish kerak yoki bachadonning ichida qanaqadir muammo bor, shuni bilib olish kerak. Ya'ni ayolni tekshirib ko'rish kerak. Nega shu homila rivojlanmay qoldi? Shunga qarab turib keyin maslahat beriladi. O'zi aslini olganda, mana agarda muvaffaqiyatsiz eko jarayondan keyin, ya'ni jarayonni o'zini muvaffaqiyatsiz demaymiz, mana keyin homila tushgandan keyin organizm qanchadir dam olishi kerakmi? O'zi bilib qo'yingki, dam olish degan narsa endi bu kuchli og'ir mehnat emas, boshqa emas, ayollarda sikl bor. O'sha siklning tiklanishiga qarab turib, biz aytamizki, mana buncha sikldan keyin kelasan yoki mana bundan kelasan. Ba'zi holatda topkanimizda davo beramiz, uni davolab, undan keyin qilamiz. O'sha homila tushdi degani qanaqadir sabab bor-ku, sababni topib uni davolash kerak bo'ladi. Balki gistroskopiya qilish kerakdir, balki bu narsani olib tashlash kerakdir. O'tta albatta tekshirgandan keyin kelsa, sababi juda ko'p buni. Bekorga aytmayapman-da, chunki bunday oilalar odatda shoshadi. Tezroq ikkinchisini qilib bering deyishadi. Juda har gal shunaqa. Hayz kelsa bechora stressga tushib qoladi. Xuddi bir nimani shu bilan bo'ldi, hayot tugagandagi depressiyaga tushib qolishadi. Nimaga? Chunki qaynona, er, hamma uni nimaga? Xuddi u aybdordek. Erda aybdor bo'lsa ham, erida urug' yo'q. Necha yillab yashab yuribdi-da, mana aytaman, xotin olib qo'yganlar bor, boshqasi bor, erga tegib bolalik bo'lib ketgandan keyin olib kelyapti. Bu yotib turishi yaxshi-ku, mani bolamda ham ayb bo'lishi mumkin. Albatta, urug'i yo'q, bunda tekshirib qarasa. Bechara kelinlar qo'yib yuborguncha qancha boshlik yong'oq chaqqa bo'lgan. To'g'ri. 6 yildan beri farzandli bo'la olmayapmiz. Menda ham, xo'jayinimda ham qon guruhimiz manfiy rezusga ega, bu bepushtlikka sabab bo'lishi mumkinmi? Yo'q, bu sabab bo'lmaydi. Qon guruhni manfiy yoki musbat bo'lishi bepushtlikka sabab bo'lmaydi. Bepushtlikni o'zining sabablari borki, o'sha sabablarga qarab turib tekshirish kerak. Bu sabab emas. Qizimda follikulyar kista aniqlandi, hali turmushga chiqmagan, nima qilishni bilmayapman, maslahat bering. Follikulyar kista bizga ko'pincha hayz siklini poylash kerak. Hayz sikli kelgandan keyin qayta ultratovush tekshiruviga borish kerak. Ko'pincha bunaqa kistalar so'rilib ketishadi. 2-3 kunida ko'rish kerak. Agar so'rilib ketmagan bo'lsa, demak, qandaydir germanal o'zgarish bor, o'shanga qarab ularga davo beriladi. Albatta. Yoshim 29 da, birinchi homilam to'rch infeksiya sababli nobud bo'lgan. Uzoq vaqt davolanganimdan so'ng farzandli bo'lganman. Hozir 6 yosh qizim bor, yana farzandli bo'lishni istayman. To'rch infeksiyaga qarshi va follikula yetilishi uchun davolandim, lekin natija yo'q. Nima maslahat berasiz? To'rt infeksiyani boy aytganimizdek, sabab bo'ldi, hech qanaqa sabab bo'lmaydi. Shuning uchun ham buni asosiy sabab topilmagan. Shuning uchun ham hali ham homila yo'q. O'g'lim 29 yosh, uylanganiga 3 yil bo'ldi. Tekshirtirsak, no-obstruktiv azopermiya aniqlandi. Bu o'zi qanday kasallik? Unga nima sabab bo'ladi? Davolash mumkin. Buning sabablari ko'p. Mana oldimga kelish kerak, bunaqa bo'ladigan bo'lsa, azopermiyani o'zman butun dunyo bo'yicha shu dokladlarimdan yuraman, Yevropaga ham, Amerikada ham, Turkiyada ham, Rossiyada ham. Buni mutaxassislarning o'zi kam bilib qo'ying. Buni tushunadigan o'zi uni
tengi yetib boradigan narsa juda qiyin. Uchta holati bor. Uni genetik tekshirishlar bor, boshqa tekshirishlarimiz bor. Shuning orqali asliga yetib olib 30-35% holatda bunda samarali davolash mumkin bo'ladi. Tashakkur. Yoshim 38 da bitta bolam bor. 27 yoshimda tuqqanman. 2 yil oldin o'sma tufayli chap tuxumdonimni oldirdim. Endi homilador bo'la olmayapman. Yoshim ham katta bo'lib boryapti. Eko qildirishim kerakmi? Bitta shunaqa narsaki, biz ko'pincha aytamiz, har qanaqa onkologik kasallik davolashdan oldin kimyoterapiya yoki o'sha lucheviy terapiya deb aytamiz, oldin kelib bizaga tuxumdonni olib, zaxira qilib yaxlatib qo'yish kerak. Keyin onkologiyaga borib, o'sha narsani oldirish kerak. Mana hozir shu narsani qachondan bir ko'tarib kelyapmiz. Mana endi mana gematologiya institutidan o'tgan betan onkologlar o'sha yuvora boshlashdi, yosh qizlarni o'sha tezroq uni stimulyatsiya qilib tuxumni olib yaxlatib qo'ysak, ayolda hozir bilib qo'ying, onkologiyani davolash juda oson, hech qanaqa uni o'ladi ertaga nima bo'ladi degan narsa yo'q. Hali tushkunlikka tushib qolib, olib tashlaydi, yaxshi bo'ladi. Endi tug'ish kerak, hayot qilish kerak. Kelsa, yaxlatib qo'ygan tuxumdonimizni o'sha erini spermasini ham embrion qildirib o'stirib beramiz, bemalol tug'uradi. Agarda bu oldirib tashlab o'sha kimyo bo'lgan bo'lsa, u qurib ketadi tuxumdan. Mana shunda hamma gap. Shu kesalar agar tuxumdan ikkinchi tuxumdan zaharlanganmi yo'qmi, o'sha narsani ko'ramiz-da, qurib ketmagan bo'lsa, unga qarab yordam bersak bo'ladi. Demak, onkologik xastaliklarni davolashdan avval ayollar ham, erkaklar ham sizga murojaat qilsa, zaxirani olib qo'yish mumkin. Albatta, erkaklarniki ham juda oson, ayollarniki ham juda oson. 13 yildan beri homilador bo'la olmayapman, bitta turbam sog'lom, shifokorlar bashadoningizda zagib bor deyishyapti, massaj olishni boshladim. Mana shunday ko'rsatkichlar bilan tabiiy homilador bo'la olamanmi? Nargiz. O'sha zagib deb aytishayotgan narsa o'zi bachadon aslida yoki oldinga qarab egilgan yoki orqaga qarab egilgan bo'ladi. Bu variant norma hisoblanadi. U homiladorlik bo'lmaslikka sabab emas. Boshqa sabab. Bir yoda o'sha agar o'sha bachadondan tashqari homila bo'lgan bo'lsa, hali shunaqa savol bo'ldi. Demak, bu yo o'sha naychani ham o'tkazuvchi emas, ke ko'proq sabab bor. Boshqa yerda armisodan qolgan gap bu massaj matka degan narsa. Men aytaman, kim 21-asrda shunaqa narsani ham shug'ullanadi. Demak, o'tta kimdir ko'rgandek shunaqa deb diagnoz qo'ygan, o'sha boshqa narsani bilmaydigan mutaxassis odam emas. Agar mutaxassisga keladigan bo'lsa, uni ko'radi, sababini aniqlab, o'sha qanaqa sababini davolashga yetib beramiz. Menda bachadonim 2 shoxli ekan, 15 haftalik homiladorman. Homilamni yuragi 172 ta uryapti, xavfli emasmi? Botir. Yo'q, aslo xavfli emas. Bu 2 shoxli bachadonlarda 15 haftagacha homiladorlik yetib borgan bo'lsa, bu funksional bachadon hisoblanadi. Ya'ni odatda 2 shoxli bachadonlarda 1-chi trimestrda уже o'smay qolish kerak edi, agar u ishlamaydigan bachadon bo'lsa. Bu yerda xudo xolasa nasib bo'lsa, o'z qo'llarga olishlari mumkin. Agar o'tgan bo'lsa, inshaalloh bu yoq yaxshi bo'lish kerak. Yurak urishining 170 ta bo'lishi ham bu ham norma hisoblanadi. Tashakkur. 2 yil oldin bitta trubamni oldirganman, bittasida yallig'lanish bor. Davolansam ham homilador bo'la olmayapman. Nima maslahat berasiz? Albatta, biz klinikamizga kelishlari kerak, bularni ham zaxira va trubalar bachadon naylarini tekshirib, undan keyingi planlarni, rejalarni biz tuzishimiz kerak. Lekin bo'lsa, hamma narsani hal qilish mumkin. Uzoq davolamasa. Bitta ko'proq o'sha zaxira borligi yo'qligiga qarashimiz kerak. I qancha bizda mana eng yaxshi dorilar bor, protokollarimiz bor, boshqasi bor. Mana eng katta yaxshi samaraliga erishadigan holatlarimiz bor. Shunda ko'rib olib, zaxirasi bo'lsa, masalan, yordam bersak bo'ladi. Har doim. Shuning uchun zaxira eng qilamiz. Haligi puling bormi deydi. Puling bo'lsa changalda sho'rva degandagi, oldin zaxirani qarash kerak bo'ldi. Dilmurod aka, vaqtimiz juda kam qolyapti. 5 daqiqa, lekin savollarga javob berishga harakat qilamiz. Qizimni turmushga berganimda 5 yil bo'ldi, homilador bo'la olmayapti. Muolaja olib davolandi. Homila bo'lmaydi deyishdi. Amulyatsiya bo'lyapti, lekin homila bo'lmayapti. Maslahat bering yoki bitta yo'li eko muolajasimi? Yo'q, bo'tda hech qanaqa eko degan narsa. Endi hammada tushunib olibdiki, haligi pul uchun ham, boshqa uchun ham hamma narsani xuddi ekoni yetaveradigan. Biz pulni olish uchun bu ekoni maslahat bermaymiz. Ekoni o'zini ko'rsatmasi bor. Agar shundan boshqacha yo'li bilan qilib bo'lmaydigan bo'lsa, maslahat beramiz. Buni ham aytaman, birinchi bo'lib o'sha avlatsiya bo'lyapti, homila bo'lmayapti. Erida turib ayb bo'lmasmi? Avlatsiya bo'layotgan bo'lsa, erida qarash kerak. Chunki bizlar erkaklarni tekshiradigan haligi sertifikatlangan laboratoriyalar bo'lmagani uchun uni aniqlolmaymiz, bilolmaymiz. Mana statistika bo'yicha O'zbekiston butun dunyoda xotinlarga nisbatan erkak kishida bepushtlik 5-6 baravar ko'p uchraydi. Shuning uchun o'sha ko'proq buni erkakka qarash kerak bo'ldi.
bizda har doim xotinlarni ayblar qilamiz, hamma narsaga shu oson ro'da bizga. Kelinim 20 haftalik homilasi qimirlamay qolganda o'zi apparatga tushsa 15 kun bo'lgan, nobud bo'lganiga deyishdi. Homiladorni olib tashlashdi. Yana homilador bo'lsa shunaqa holat bo'lishi mumkinmi? Homilador vaqti yaxshi o'tgan edi. Daxudi shunaqa bo'lishi mumkin, lekin kelib tekshiriladigan bo'lsa, uni genetik amaliyotimi, epigenetik amaliyotimi, bachadonning ichida qanaqadir o'simtalar bormi, boshqa narsalar bormi? Bu yerda juda ko'p sabablari, qalqonsimon bizini o'zgarish bo'lishi ham mumkin. Shuni ko'ramiz deb maslahat beramiz. Ukraina yoshi 46 da, uylanganiga 7 yil bo'ldi, farzandli bo'lmayapti, ayol 36 yoshda, kimga qayerga borib murojaat qilsa bo'ladi, menga kelinglar. Yoshim 29 da, hayz ko'rishim normada emas, nima qilsam bo'ladi, 29 yoshda hayzi yo'q ekan, Nargiz opa. Ularni tekshirib ko'rish kerak, o'sha 29 da hayz ko'rmagan bo'lsalar, hali tuxumdonlar rivojlanmasdan turib, ularni vazifasi tamom bo'lgan holatlar ham bo'ladi. Sindrom raniyevo istashenie яичников deb aytiladi, ular menopauza davriga o'tib ketadi. Ularda, demak, tekshirib ko'rish kerak, agar qandaydir nima deydi, возможность bo'lsa yordam berish kerak, bo'lmasam, ularga to'g'ri tushuntirish kerak. O'zi 29 yoshgacha cho'zmasdan, demak, ota-onalar o'sha 14 yoshda olib kelganda hozir balki yordam bergan bo'lardi. Albatta, shu to'g'risida gap, o'zi ko'rsatuvni qilishimiz, shuki kelishimiz ham vaqt ajratishimiz ham xuddi shu tibbiy savodkanlikni oshirish, odamlarga kerakli o'sha ma'lumotni yetkazsakki, o'sha tezroq baxtli bo'lishiga doim o'sha nimaga e'tibor berish kerakini bilish kerak. Yoshim 36 da, xo'jayinim 50 da, follikul o'sib yorilmaydi, davolansam homilador bo'la olamanmi? Muhim hamzamni. Albatta davolansiz homilador bo'la olasiz. Agar antimillerov gormoningiz, zaxiralaringiz yaxshi bo'lsa va bachadonlaringiz o'tkazuvchan bo'lsa, xo'jayiningiz spermogrammalari yaxshi bo'lsa, mana shu 3-ta faktor yaxshi bo'lsa, homilador bo'lish imkoniyatingiz juda baland. Vaqtga qarshi 35 yoshdan keyin ayollarda homiladorlik bo'lish riski 2 barobarga kamayadi. Shuning uchun ham o'sha 35 yoshgacha bunaqa narsa hal qilish kerak. Kelinni bachadonda kistasi bor ekan, qanday davolasa bo'ladi? Yoshi 27 da, Botir. Demak, bu yerda bachadonda emas, tuxumdonda kista to'g'risida gapirilayotgan bo'lish kerak, chunki bachadondan kista ajralib chiqmaydi. Bu kistalarni albatta biz qanaqaligini aniqlashimiz kerak. Bizda ekspertni uzviy apparatlar bor va mutaxassislar bor. Bu sohada bu aniq aytib bera oladi. Bizning klinikamizga kelishsa agar, biz aniq tashxisni qo'yamiz va shunga qarab tuxumdonni maksimal zaxirasini saqlagan holatda maloinvazivniy operatsiyasini qilib, kistani olib berishimiz mumkin. Zamonaviy uskunalarni ishlatib ziyon yetkazdirmasdan, bilasizmi, mana svarkam bilan kesish mumkin, yoki bo'lmasa pichoq bilan kesish mumkin. O'sha maxsus tovush bilan kesadigan bizani garmonika apparatimiz bor. Bular ikki yog'ini xuddi keskaningizni ham bildirmaydi. Xuddi shunaqa kesadiki, ziyoni ketmaydi, kuydirib qo'ymaydi. Mana tuxumlarni operatsiya qilishadi, ichki sekretsiya bezani operatsiya qilishadi. Uni o'sha traditsion kagulyator bilan kesadigan bo'lsa, hammasini kuydirib ishdan chiqarib oladi. Bizda ayollarni bu tuxumdoni, bu zaxirasi, buni oltini, bu gavhari deb hisoblaymiz. Shuning uchun uni saqlab qolishi juda ham katta e'tibor berilki, shunda harakatini qildirish kerak bo'ladi. Afsuski, vaqtimiz juda ham tez o'tib ketdi. Dilmurod aka, har gal kelganingizda savollar qolib ketadi. Sizdan bir iltimosim bor, Telegram chatimizga siz ham kirib, o'sha berilgan savollarga mutaxassislar bilan birga, ya'ni hamkasblar bilan birga javob bersangiz, biz ham muxlislar ham xursand bo'lishardi va keyingi ko'rsatuvdagi bundanda yorqinroq bir mavzularni olib kelsangiz, menimcha juda ham qiziqarli ko'rsatuvlar, kerakli ko'rsatuvlar tayyorlaymiz. Ketishim kerak. Keyingi oy boshlarida biz maslahatlashib boshladik. Yana bir va'da berdim. Anaqa agar shunaqa savollar ko'p bo'lib ketadigan bo'lsa, oy boshida kelib, yana qatnashib bir ko'rsatuv qilib beraman. Tashakkur. Sizga va butun jamoaga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Hamma ishlaringizda omad va rivoj tilaymiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.